Assalomu alaykum hammaga. Koronavirusdan himoyalanish. Hammasi oddiy va biroz kulguli ham. Qo'l berib salomlashmang. To'g'ri tushunishadi. Qo'llarni sovunlab yuving. Kir sovunmi, atir sovunmi farqi yo'q. Vaqti-vaqti bilan qo'lingizni antiseptik salfetka yoki gel bilan tozalang. Ha, shunaqa narsalar ham mavjud. Shunchaki biz ularni ishlatishga o'rganmaganmiz. Zarurat bo'lmaganda yuz ko'zingizni qo'l bilan ushlashdan voz keching. Bahonada yumshoq yuzimiz dag'al qo'llarimizdan dam olsin. Yo'tal etgan odam bilan masofa saqlang. Sharta qochib ketmang. Ko'ngilga keladi. Telefon, pult, kompyuter va shunga o'xshash ko'p ishlatiladigan buyumlarni tozalab turing. Bu qoidaga koronavirus kelishidan oldin ham amal qilish kerak edi, ammo mayli. Kechdan ko'ra kech. Yo'talganingizda yoki aksirganingizda og'zingizni va burningizni to'sishni unutmang. Bu ham azaliy qoida. Ammo koronavirus tufayli dolzarb bo'ldi, xolos. Niqob taqing, ammo tez-tez almashtirib turing. Dorixonalarda topilmagani bahona bo'lmasin. Oddiy vositalardan oddiy niqoblar tayyorlash bo'yicha o'nlab usullar ko'rsatilgan. Odam ko'p joyga bormang, choyxona kutib turadi. Och qolmaslikka va yaxshi ovqatlanishga harakat qiling. Baribir choyxonaga boriladi shekilli. Muntazam qaynatilgan suv iching. Gazli ichimliklarni ichmang. Ha, qorani ham. Hayvonlar bilan munosabatda ehtiyot bo'ling. Albatta, Hindiston tajribasini qaytarmaysiz, lekin jonivorlardan ham kasallik yuqish xavfi borligini unutmang. Xonalarni tez-tez shamollating. Tashqariga chiqishga qo'rqmang. Toza havoda sayr qiling, chekishni cheklang. Tashlay olmaysiz baribir. Yo'tal, harorat, nafas qisishi kabi belgilar kuzatilsa, sarosimaga tushmang, darhol shifokorga murojaat qiling va boshqalar bilan kontaktni chetlang. Boshqalar bilan aloqa qilmay turing. Katta ehtimol bilan oddiygina tumov yoki grippga chalingansiz. Lekin baribir koronavirus aybdor tuyulaveradi. Unutmang, ayni kunlarda sizning koronavirusga chalinish ehtimolingiz milliondan bir ham emas. Hatto bu kasallik ko'payib 100 mingga bir nisbatga kelganda ham bir o'ylab ko'ring, vahimaga arziydimi? Xayr, salomat bo'ling.